Öyle, ben bir elektron verip ucu zaretkiye koyuyorum, karayla da. Şimdi ekigen zaretkiye koyup bu zaretten olamızda haydep et olamız. Bu şu kurulmanla uyumuzu unutup koyuyoruz. Ağzı ben 220'den tok veri yaptık ki. Bu 7 kilovatlı, 3 kilovatlı eki anakı koyuladı. 6 yarım tı 7 tı böyledi. 6 yarım tı ben bir de rasodunu koyup koyup. Yazılı yani. Akamak. Lüklü var yani deki, bunlar zavoddan prima olun ya. Ot küçü 75'te, hop. Atereke 2 yıl garanti 50 bin para bekliyor. 50 bin kilometre para bekliyor. Arkama salonu korusup öyle bir yok. Bunu bizden Naliç'e de bu ara. Kutmayalım. Naliç'e ki. Bunu ne yapalım? Elbette Hamas çekerilen ki. Etik olamış şaşılışsın. Ülgür gel ülgür kaldı ki yana pat zekas getirdi. Farkını etemem. Restyling variantı. Korunuşu ne korusuz mümkün ki. İçler sizden ne kadar? Prasoy materyali sizden böyle de. Şimdi canlı ne kadar yamalı peşemimiz ayı. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, hürmetli obunatçılar. Sardor Bey Gözözpeder'de acıya video rolikte konuşup durumuz. Elektromobil davrı geldi. Sergiliyde Katar elektromobiller taklan yağıdır. İçkari gem kremimizde barca türdeyi hazır zamanevi elektromobiller nakları kan devuzu kopla. Kızık zor bol yapıp şunarsa ya Medisle, cemini satadığın payet geldi mi ki yani? Yok ki fikirlerini yazıyla. Elektromobil, bana bu BYD Seagull buladı. İçkari'de arzoları var, bundan hem arzoları var. Hamasini chiroyli qilib ko'rsatamiz. Videomiz boshidan bittagina like qo'yinglar-da. Kanalda mehmonlar obuna olib qo'yinglar. Mana bu elektromobil o'zi zaryadkaga qo'yilgan, qaranglar-da. Shunday kelgan, zaryadkaga qo'yib qo'ydi. Bu zaryaddan olamiz-da haydab ketaveramiz. Bu Seagull 400 km yuradi. Video rolingimizni boshlaymiz. Akajon, assalomu alaykum. Mikrofonimizni saqlab olasiz. Yaxshi keldingiz, aka. Rahmat, kechirasiz o'zingiz. Bu zaryadkaga qo'yilganda shunda hozir. Zaryadkaga turibdi. 7 kilovatli bu. Bu 7 kilovatlik. Qanaqa uyimizga 220 ga o'rnatsak bo'ladimi buni? Ha, uyga qo'ysa bo'ladi bularni. Demak, mana shu qurilmani uyimizga o'rnatib qo'yamiz-a, o'g'li. Hozir mana 220 dan tok beryapti aka. Aha. Bu 7 kilovatli, 3 kilovatli aka. Qanaqaga qo'yiladi? Bu dvigateli bor o'zining aka. Aha. Hozir mashina yopiq aka, ichkarida ochiq aka. Xo'p, bo'ldi. Shu mana shuni hozir necha minutda turadi bu? Bu 4-5 kilovatga qarab 6 soatlar to'ldi beradi. 6 soat. Hozir mana shu 7 kilovatli. Shu narsa qo'yilgan aka. Shu ustanovka qilingan, ha? Ha, shu ustanovka qilingan poliklari bu balonniki bo'ladi aka. Xo'p, pastlarida ham 3 kilovatligi bor, uyga qo'yiladigan. Oddiy tokka tiqib qo'yiladigan. Bu ikki xuddi telefonni zaryadkaga qo'ygandek, ha? Shunday tiqib qo'yamiz, ha? Bunaqa o'rnatmaydi. Unga qancha to'ladi? Necha soatga? Bu 7-8 soat to'ladi. Kechqurun qo'ya ertalab bo'lib ketadi. Ha. Hozir sredni mana shu necha so'm raxsat qiladi akajon? Pulni raxsat qiladi. Zaryad to'lish aka, hop. 12000 13000 atrof to'lib beradi. Hop, 12000 13000. O bu narsa ko'rdinglar, BYD Seagull elektromobillarni davri kelgan. Shunaqa aka. Tashkent Motors Glavniy ofisida mehmonmiz Sergelida kelmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimizga elektromobil xarid qilaman deganlarga lokatsiyasini bitta aytib qo'ying, boshlaymiz ichkariga kirib ketin. Hop, avvalambor assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, charchayapsizlar? Mana bugun xudo xolisi Tashkent Motors'da qanaqa benzinli, qanaqa elektromobil mashinalar bor, hammasi bo'yicha og'zaki gaplashib o'tamiz. Xo'p, agar sizlar Voqo tarafdan kelsanglar, Abu Saxiy tomonidan kelaverishdi, sizlar yo'lingizda ikkinchi bekat chiqadi metro. O'sha bekatdan to'g'ri kelsanglar, most bor, Sergeli o'zgarish most. O'sha postdan o'tganda, xo'p, Bobur svetofor, Bobur mahalla, o'ng tarafda Tashkent Motors avtosaloni. Agar sizlar vodiy tarafdan kelsanglar, xo'p, Qo'yliq, Qo'yliqdan to'g'ri kelasizlar, Qumariq mosti bor, Qumariq sassiq most, ko'pchilik bilishadi. O'shani tushganda mana shu razvoratdan razvorat qilasizlar, birinchi razvorat bo'ladi bu va Tashkent Motors ko'z oldingizda. Lokatsiyaga ham Tashkent Motors xuddi mana shunaqa qilib yozsanglar chiqib keladi. Tashkent Motors deb yozsanglar chiqib keladi. Xo'p, endi ichkariga kiramiz. Elektromobillar juda ham Viberda ko'p. Arzondan qimmatigacha, shunaqa aka. Bu akajon hammasi nalichmi yoki podzakasmi bular? Kutamizmi bularni? Nalich aka hammasi. Xo'p. Xo'p, BYD Seagull bu tashqarida gapirdi aka buni. Endi qarang, bizga mashinalarni Viberda mashina ko'p-ku. Juda ham chuqurlashib, hamma yoqni ko'rsata olmaymiz. Qarang, muhimi qisqa muhim joylarini. Bu batareykasi, zaryadkasi, narxi, ot kuchish narxlari. Xo'p, aka, boy sizga ko'rsatgan narsam mana bu bo'ladi. Ha, 3 kilovatlik dedi-ya. Udilitilga tiqiladi, udilitil o'zida bor. 3 kilovatlik bo'ladi aka. Uyga qo'yiladigan zaryadchi. Uyimizga. Bu uyimizga 220 ga tikka tiqib qo'ysak, qancha pul rasxat qiladi endi bu? Shu 12 000 13 000 aka. Faqat sekro to'ldiradi. Ha, bu demak 3 kilovat balandroq bo'lsa tezroq to'ladi. Ha. Tushunarli. BYD Seagull. BYD Seagull aka. Aha. Bitta zaryadkada 405 km bemalol yurib beradi. Aha. Xo'p. Balonlarni to'xtatsak 16 razmerli yumshoq balonni almashtirish shart emas aka.
İçlari aka Kojinning salonlar. Aha, vidlarni bitta ko'rsatib qo'yaylik. İçlari Kojinning salon aka. Shipkalar, e'tibor qilamiz. Kanserlari hamma narsasi bor aka. Besvorodni zaryadchik? Bor. Bor. Xudo xolasa monitor e'tibor qilamiz. Orqalar. Bu sizning narsaga chexol umuman shart emas lekin. Shart emas aka. Juda ham chiroyli tur. Apshikalari ham aka kojali i materialli bo'ladi. Xo'p, siglimiz nalichada turibdi, xarid qilish mumkin. Nalichada turibdi aka. O'zbekistonning barcha filiallarida top bera olamizmi? Bormi endi? Xudo xolasa aka. Bo'lmasa yetkazib beriladi. Yetkazib beriladi. Xo'p, sigul narxi 17800. 17800 narxi mashinamizda. Bevajlar eng arzon narxi bo'ladi aka. Xo'p, marhamat. Ko'ringlar. Xo'p, keyingi mashinamiz bu Monza 1.5 atmosferniki, ki benzinli gapirib o'turamiz. 1.5 atmosferniki, xo'p. Buni yoqilg'i yeyish aka 6.5 ta 7 ta bo'ladi. 6.5 ta mana bu yerda rasxodni qo'yib qo'ydik aka. Marhamat. Lukli variant aka, bular zavoddan primo olingan. Bular shop spravka, muammo bo'lmaydi aka bitta. Hamma mashina shop spravkalar aka. Bu Monzamiz narxi qancha? Monzamiz narxi aka Xo'p, naqd keladigan bo'lsa 19 ming. Naqd bo'lsa 19 ming. Monza ishqibozlariga. Buni xarid qilsak, garantiyasi probekka ham, yilga ham qanaqa bo'ladi? Xo'p, bular ham probekka ham yilga. Xo'p. 1 yilga beriladi, motor, korobka, zadniy moski. Xo'p, 1 yil garantiya 24 ming kilometr. A bevajlarga aka 2 yil garantiya 50 ming probek. 50 ming probek. Bu changan turibdi, bitta changani ko'raylik. Bu O'zbekistondagi eng arzon elektromobillardan biri desa ham bo'ladi. Xo'p, changan BMW aka. Bu 300 kilometrli bo'ladi. Bitta zaryadga 8000. Bu demak, bitta zaryadga qilsak 300 kilometr masofani bosib o'tadi. Bu to'liq elektromobil, eng arzonlardan biri. Xo'p. Qanaqa garantiya, qanaqa motor, qanaqa kuch aytib o'tiring. Undagi ot kuchi 75 ta, xo'p. Batareykaga 2 yil garantiya 50 ming probek aka. 50 ming kilometr probek kichik. Marhamat, salonni ko'rsatib qo'yaylik buni ham. Bunimiz ham nalichada bor-a, kutmayapti. Nalich aka. Buni narxi albatta hammasi chegaralangan aka. Aytib qolamiz, shoshilishsin, xaridorlarga ulgurib qoldi, keyin yana podzakaz ketadi. Shunaqa. Bunimiz narxini aytib keting, naqd pulga. Narximiz aka 14 ming bunaq. Eng arzoni bular. Bu O'zbekistondagi chegirma qo'yibsizdan bugunga. Xudo xolasa aka. 14 ming i plusiga umuman kutmaydi, to'laydi, haydab ketadi. Shunaqa. Xo'p, yana qanaqadir batafsil ma'lumotlar uchun ekranda nomerlar qo'yilgan. Keyingi boshlaymiz. Bu ham to'kliga elektron. Beijing EU5 405 km bu ham. Aha. Buni Beijing bunga ham 2 yil beriladi aka. Xo'p, mashinamiz nima desa bo'ladi? Ham tez yuradiganlar bo'ladi, faqat abgon qilib o'tadiganlar aka. O'shalarni dushmani shu bo'ladi. Ularni ham abgon qotadigan mashina mana shu bo'ladi. Tushunarli. Beijing EU5. Qulf aka. Bu narxi 24500. 24500. Bu ham turibdi, haydab ketish kerak. Bu tamam, egasi kutib turibdi. Keyingi mashinamiz. Changalardan taqlab deyapsiz, changan ko'pmi? Changa bu yoqda bitta. İkkita tashqarida 12 ta, tamojada 20 ta turibdi. Demak, changan kuragaki bemalol 4 ta 5 ta sotiladi bular. Ha, 4 ta 5 ta sotilyapti o'zi. Ulgurish kerak buni, xarid qilishga ulguringlar. Changan ishqi bozori hozirda nima ichida turibdi. Hozir keyingi mashinamiz BYD E2. Jim transportivnisini ko'rganmiz, 1.6 sinf. O'sha bilan bir xilagi. Aha. Ha, bitta o'zimizda olgan akalar bor mana. Keldi. Ha, tashqarda. Haydab kelishdi. Anaki. O'zimizdan olib ketishgan akalar. Xarid qilishgan, ha? Shunaqa. Buni salonlari komfortligi anchagina ekan bu. Shunaqa. Buni narxi ham sal balaroq bo'lishi kerak endi, komfort zo'r-ku. Kirib kelish narxi 25500 bo'lgan. Buni narxini aka qancha qilib beramiz buni? 20800. Bo'lsa bo'lsin aka. Siz obunachilaringiz bo'lsin. Obunachilar bo'lsin, ha? Endi aka 7 kilovatt zaryadchisi. Bu 7 kilovattlik hozir tashqarida xuddi o'rnatib qo'yilgan, xuddi shunaqa varianti. Anu bilan bir xil bo'ladi, boy ko'rsatdim-a sizga. Bu ham mana tokni o'zi. Xo'p. Mana bu aka qarang, balon teshiladi-ku, mix kirganda. Bu zapaskasi bo'lmaydi deyiladi. Ha. Mix kirganda mana shu narsani qo'yadi aka dam soladigan joyiga. Germetikmi, klimmi shunaqa narsa bo'ladi. Avtomatik o'z topib yopib beradi teshilgan joyida. Elektromobillarda zapaska balon bo'lmaydi, xuddi mana shunaqa narsa. Shuning uchun o'zi zavod tomonidan chiqarilgan. Bu zavod komplektatsiyasi hamma o'sha elektromobillarda qo'shib beriladi-ku bu narsalar. Shunaqa aka. 7 kilovattlik mana bu narsalarni ustunovka qilinadi. O'zini zavodskoy hammasi 7 kilovattlik.
Y2. İçleri keng, komfortli. Dizaynga bir to'xtalaylik buni. Orqa taraflari e'tibor qilishlaringiz mumkin. 405 km bu ham aka. Bunga ham 2 yil garantiya. Balonlari 16 yil. 405 km yuradi bu. Tablolari katta aka, ekranlar. Buni salonda komfort anchagina ekan, boshqacha vidlar. Narxini aytdik aka, 20800. 20800. Bu ham narish chiqdi. Bu restyling variant. Ko'pchilik aytadi, bosh salonda 18000, 18500 deydi. Bu prosoy varianti hurmatli obunachilar. Farq nimada o'shanda? Qarang, farqini aytaman. Restyling varianti, ko'rinishini ham ko'rishingiz mumkin aka. Ichlar sidenalari prosoy materiali sideni bo'ladi. Endi jami unaqa yomonlab tashlamaymiz-ayu. Xo'p, diskalari aka, endi oddiy diskga o'tirib kalpak qo'yilgan bo'ladi ularda. Bu aka fulli. Bu quyma diskimda. Quyma diski aka bu. Salonda qanaqa sidenalarni ko'rsating aka. Xo'p, ular koja. Koja. Ularda materialli bo'ladi. Ko'pchilik endi koja xohlashadi, o'shaga qarab olishi mumkin. Farqlar aka shularda bo'ladi, ichlarida ham bitta detallarda bo'ladi aka. Demak, bu ham nalichada turibdi, bemalol xarid qilish mumkin. Keyin boshlaymiz. Qora nahang, BYD Seal. BYD Seal. Seal 550 km bo'ladi aka. 550 km yurib bera oladi bu. Buni video boshqacha endi anjida. Ha, o'shaning uchun qora nahang dedim. Akula bular. Hozir ochib turibdi aka. Oho, vidini qarang. Bu anchagina komfort xohlaganlar uchun, ha? Bunda sport rejim bor-a? Ha, qarangchi, aka, 3 xil rejim: sport, eco, normal. BYD-ning hammasi bo'ladi, aka. Tepasi polni panorama. Polni panorama turibdi. Abduf abagrev hammasi bor, aka. Bu juda ham aqlli mashina, sezilib turibdi. Sport kar xohlaganlarga. Mana ki zarachiklar. Mana bu udun etil deyiladi. Boyam etil. Buni shunday borib uyimizga obishni telefonimiz qanaqa zaradga qo'ysa shunaqa qo'yib qo'yishimiz mumkin. Mana hozir shunda. Unda ko'rishimiz mumkin, aka, karaoke'lar ham. Ha, bu oilaviy mashina hisobga olingan ekan. Dam olmoqchi. Damkratlar, dam soladiganlari ham bor. Kompressor. Poliklari bor. Bu kompleksida bor. 7 kilovatli. Bu mashinamizga ham garantiyasi qanday? 2 yil aka. BYD Seal 2 yil garantiyada. Narxini ayting. Hop. 50 mingdan tepa kirib kelgan bular. Hozir aniq narx esimda yo'q. 43 ming bo'ladigan narx aka. 43 ming. Taqalgan joyi-ya. Kredit chiqarib olsang farqi yo'q. Farqi yo'q aka, shartnoma beraveramiz. Kreditga yoki nalich farqi yo'q. Chiqaveradi. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Endi qarang, Tashkent Motors'da nafaqat elektromobillar, benzinlik, jetavr xohlaganlarga jetavr, mikroavtobus xohlagan mikroavtobuslar bor. Endi hozir qisqagina qilib Viberlarni shunday tashlab keting, yurtdoshlarimizga qiziq qilish uchun. Mana bunaqa nima deydi? Jetavrlarni bu bunaqasini podzakazga bor yoki mikroavtobuslarni tavsiyalar. Tavsiyalar. Xo'p. Borlarini Tashkent Motors'da. Bularning sezoni keladi hozir aka. Aha. Kelish arafasi uje bahor kelyapti aka. Xo'p. Jack M3 Plus 1.8lik aka. Aha. Jack M4 Refine. Aha. Full aka. 2 litr motor bu, 1.8 litr motor. Bu bilan sezon kelishi boshladi. Odamlar soqqani bosib endi pul ishlash davriga keldi aka. Xo'p, yoniga borsak, bu mashinalar 9 tali bo'ladi, B kategoriyaga haydasa bo'ladi. Hozirda M4ni 11 o'rinligi, D kategoriyali bitta qoldi, undan qora rangidan. Qolgan hammasi 9 tali qoldi aka. Xo'p, M3larimiz 9 o'rindiqli bo'ladi. Ikkalasi ham orqada alohida passajirlar uchun konsellar o'rnatilgan, ko'pchilik biladi aka. Bularni endi hamma ko'rib bo'lgan o'zi. Narxlari, ikkalasining narxi. Narxi aka 19500ga 23000. Oldin aksiya narxi bo'lardi. Siz savol berishingiz mumkin, arzon edi 18500ga 22000 edi. 1000 dollardan keyin 30 kg skidka qilib qo'ygandi. Ha, demak, bu уже ko'tarilgan narxlar. Shunaqa. Xo'p, sizlarga savol, hurmatli obunachilar, ikkalasi ham 9 ta o'rinli. Qaysi birini xarid qilgan bo'lardingiz? Bemalol kommentariyaga o'z fikringizni qoldirib ketsangiz bo'ladi. Ochiq. Bularda garantiya qanaqa? Garantiya 1 yil aka, motor karobka zadnimas. Gaz o'rnatish qanday bo'ladi bunga? Gaz o'rnatish muammosiz, servislarimiz mavjud. O'zlari o'rnatib berasizlar metallarni. Zapchaslarimiz ham mavjud aka. Xo'p. Keyingi mashinamiz BAV-T7 Bartovoy. Bularni sezon ham mana shu bang'illab kelishni boshladi. Qurilishlarga. Bu sindimi shunday, nima bo'ladi endi? Bu qarang aka, ko'pchilik aytadi. Xo'p. 2 ta labor puli deydi. Aha. Lekin mashina aka 3 ta yo 4 ta labor ishni qilib bersa arziydimi, arzimaydimi? Bu tarafi ham bor masalan. Shunaqa, dokumentlar yuk ko'tarish 2 tonna yozilgan. Xo'p, bort uzunligi 3.7. Aha. Bunaqasiga 1.78. Aha.
Hop, 2 tonna yozilgan aka, yuk ko'tarishi, lekin men o'zim sinov qildim. 3 tonna ko'tardi, resor aka faqat ozgina tekislandi. Qo'shsa balo, qo'shsa resorli bo'ladi bular. Qo'sh bilan turibdi, ko'rasiz. Qo'sh balo, qo'sh resor aka. Marhamat, taglari. Ularni qarang aka. Ramasim ketmasligi uchun kamas sistemada bunaqasiga yig'ilgan. Pastiga qo'ylar, chineralar. Shunda yog'ochmi shunda mana bu? Bu aka yog'och bo'ladi. Bir alohida aka, bu rama kamas sistemada yig'ilgan. U degani ramasim ketmaydi aka. Tushunarli. Juda ham yaxshilangan bu taraflari. Mashinamiz konserlar ham mavjud. 1.6 donus motor aka. Otkichi 124 ta. Shoferga komfort zo'r bu mashinalar. Var yangi zamonaviy mashinalar. Dizaynni ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli dizaynda aka. Buni biz nalichida turibmiz bu? Undan 10 ta qoldi aka. 10 ta qolgan. 10 ta nalichida. Lekin klient juda ham ko'p bularga. Xo'p, narxi qanaqa buni? Narxiga to'xtalamiz. 22 ming qo'yuvdik. 20 ming qilib beramiz aka. 20 ming. Kredit xohlasa chiqaraverar, farqi. Farqi yo'q aka. Ekrandagi nomerlardan to'liq ma'lumot olish mumkin. Jetourlarning qanaqa pozitsiyalari bor? Jetour 270 qoldi. X90 oq qorasi qoldi aka. Ularning narxi 31 mingdan. 31 mingdan. Bu taqalganim yoki kelib ko'rsa yana gaplashib bir kelishsa bormi? Lubo mashinani. Kelishursin, chiroyli qilib beramiz. O'zi topib olib, xudo xohlasa. O'zim sotib olaman aka. Uchrashsa bemalol aka. Ammo bo'lmaydi, xudo xohlasa. Obunachilar, ko'rsatdik. Mana elektromobillarni qanaqa zaryadga qo'yiladi o'zi. Shu haqida ma'lumotlar oldik. Akamiz mana hamma mashinalar haqida chiroyli ma'lumotlar berdi. Bu yoqda mikroavtobuslar, pultoparlar, elektromobil, Monza'ni ham ko'rsatdik. Xullas, ajoyib obzor bo'ldi. Sizga ma'lumotlar uchun rahmat. Lokatsiya boshda tushuntirib o'tildi. Endi tushunmovchiliklar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlardan to'liq ma'lumotlar olasiz. Sizga rahmat ma'lumotlar uchun. Tashrifingiz uchun rahmat aka. Sog' bo'lasiz. Obunachilar, fikrni kommentariyada yozinglar. Hammaga rahmat kuzatib turganlarga. Fikrlar uchun kommentariy ochiq. Nima kamchilik bo'ldi? Qanaqa mashinani xohlasizga qiziq, bemalol yozsangiz mumkin. Rahmat hammaga.